Arzimagan tablodagi bir dona qizil chiroq sababli avtomobilimizni motor qilib berishga olib qoldik. Mashinamizda qarasanglar, tabloda akkumulyator chirog'i hamda rushnoy chirog'i yonib o'chadi. Chaynak, ya'ni avtolda oz yoki ko'p ekanligini, ozligini asosan bildiradigan chirog'i yonmaydi. Qaranglar, avtomobilimiz moysiz yurib qo'yib, motor ustiga berib yuborgan. Biz buni shu uchun olib qoldik. E'tibor berishinglarni so'rab qolaman. Avtomobilni shunaqa asosiy yonadigan chiroqlariga ahamiyat qilib yurishinglarni. Bu eski holati. Biz buni o'ta idealniy qilib, o'ta cho'tki qilib beramiz. Xudo xolasa motorlarini zavodskiy holatga qaytarib, hamma datchiklarini yonadigan qilib beramiz. Hammaga rahmat. Shu chirog'iga ahamiyat berib yurishinglarni so'rab qolamiz.